Og'iz muqaddas joy. Alloh so'zi chiqadi og'izdan. Iflos so'zni olmang Alloh deydigan og'zingizga. Birodarlar, buni bundoq tushunib, bunday aqlga ishlatib ko'ring. Bu og'izda alhamduni o'qiysizmi? Qul huvallohu ahad o'qiyapsizmi? Salovatni aytyapsizmi? Ota-onangizni nomini gapiryapsizmi? Ulug' zotlarning nomini gapiryapsiz. Tasbih ham nima endi buzuq iflos narsani aralashtirasiz o'tga. Ko'p katta odamlarimiz bor, balaxonador qilib so'kadi. Endi bu og'izni muqaddas joy deb biling. Alhamdu sura, Fotiha sura, ixloslarni o'qigan, shularning oyatlari chiqib turgan joyga bunday iflos gaplarni aralashtirmang. Aralashtirgan bitta dovzaxini fe'li shu ekan.